Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Xabaringiz bor, Adliya vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi palatalarining O'zbekiston Respublikasi davlat xizmatchilarini odob-axloq kodeksini tasdiqlash to'g'risidagi qarori loyihasi umum jamoatchilik muhokamasiga qo'yildi. Bugungi brifingimiz davomida mana shu loyiha yuzasidan ijtimoiy tarmoqlarda ko'tarilayotgan qator savollarga oydinlik kiritishni maqsad qilganmiz. Demak, dastlabki savol bilan tanishtirib o'taman. Umuman ushbu qarorni ishlab chiqish davlat xizmatchilarini odob-axloq kodeksini qabul qilishni dolzarbligi nimada edi degan savol qo'yilgan edi. Aytib o'tishimiz kerakki, qaror loyihasini ishlab chiqishni dolzarbligi shundaki, ushbu sohadagi normativ huquqiy bazani zamon talablariga javob bermasligi hamda davlat hokimiyati organlari qabul qilgan idoraviy odob-axloq qoidalarida belgilangan talablarni tarqoqligidadir. Shuningdek, umum qabul qilingan inson huquqlari deklaratsiyasi, fuqarolik va siyosiy huquqlar to'g'risidagi xalqaro paktlarda ushbu hujjatlarni qabul qilgan davlatlar o'z hududida yashovchi shaxslarni irqi, jinsi, tili, dini, siyosiy va boshqa e'tiqodlari, milliy yoki ijtimoiy kelib chiqishi, mulkiy va boshqa holatlardan qat'iy nazar biror bir ayirmachiliksiz ularning ushbu pakt bilan belgilangan huquqlarini ta'minlashi kerakligi belgilangan. Ushbu holatlarni inobatga olgan holda aytishimiz kerakki, davlat deganda aksariyat hollarda mana oddiy aholimizda ham davlat deganda birinchi navbatda davlat xizmatchilarini tushunishadi. Ana shu sababli ham ushbu hujjatni ishlab chiqayotgan paytda xolislikni ta'minlash va 130 dan ortiq millat va elatlardan, turli din va konfessiyalardan iborat bo'lgan xalqimizga halol xizmat qilishni ham asosiy talab sifatida ushbu loyihada belgilab qo'yilgan. Hujjat bilan barcha davlat xizmatchilari uchun majburiy bo'lgan odob-axloq qoidalarining yagona standarti joriy qilinyapti. Odob-axloq kodeksi loyihasi 6 bob 53 ta moddadan iborat bo'lib, davlat xizmatchilarining davlat organi va tashkiloti zimmasiga yuklatilgan vazifa va funksiyalarni amalga oshirishda rioya qilishi lozim bo'lgan talablarni o'z ichiga qamrab olgan. Yana ko'p tarqayotgan savollardan biri kodeks loyihasida davlat xizmatchisi va davlat xizmati tushunchalari aniq qilib belgilab qo'yilganligi haqida eshitdik. Shu haqida batafsil to'xtalsangiz degan mazmunda takliflar qoldirilgan edi. Demak, ushbu masalaga ham oydinlik kiritamiz. Kodeks loyihasida birinchi bor davlat xizmatchisi tushunchasiga quyidagicha ta'rif berilmoqda. Doimiy vaqtincha yoki maxsus vakolat bo'yicha tayinlanadigan yoki saylanadigan hokimiyat vakili vazifalarini bajaradigan yoxud davlat tashkilotida tashkiliy boshqaruv, ma'muriy xo'jalik vazifalarini amalga oshiradigan va yuridik ahamiyatga ega harakatlarni amalga oshirishga vakolat berilgan shaxs hamda mehnat shartnoma asosida faoliyatni amalga oshiruvchi boshqaruv xodimidir deya ta'rif keltirilgan. Shuningdek, kodeksda davlat xizmati 3 turga bo'linmoqda. Ya'ni davlat siyosiy xizmati u o'z ichiga ichki va tashqi siyosatni belgilash hamda siyosiy maqsad va vazifalarni amalga oshirish bilan bog'liq davlat hokimiyati vakillik organiga saylanadigan va O'zbekiston Respublikasi prezidentining nomenklaturasiga kiradigan lavozimlarga yuklatilgan vazifa va funksiyalarni amalga oshirishga qaratilgan hamda haq to'lanadigan kasbiy xizmat faoliyati bo'lgan davlat xizmatini bir tur sifatida keltirilgan. Demak, siyosiy xizmat o'z ichiga O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi deputat va senatorlarini, mahalliy xalq deputatlari kengashi deputatlarini, O'zbekiston Respublikasi prezidentining administratsiyasi va vazirlar mahkamasini xodimlarini qamrab oladi. Ikkinchi tur bevosita davlat fuqarolik xizmati deya atalyapti. O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining davlat organlaridagi davlat fuqarolik lavozimlariga yuklatilgan vazifa va funksiyalarini amalga oshirishga qaratilgan hamda haq to'lanadigan kasbiy faoliyatni nazarda tutuvchi davlat xizmatini turi hisoblanadi. Uchinchi tur esa davlat maxsus xizmati deya nomlangan O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlaridagi harbiy va huquqni muhofaza qiluvchi hamda sud organlaridagi yuklatilgan vazifa va funksiyalarni amalga oshirishga qaratilgan hamda haq to'lanadigan kasbiy faoliyatni nazarda tutuvchi davlat xizmatini turi deya ta'rifi keltirilgan. Demak, keyingi savolimiz loyihada davlat xizmatchilari odob-axloqiga rioya etilishi qaysi organlar nazorat qilishi ham belgilanganmi deyilgan ekan, aytib o'tishimiz kerakki, loyihada bu masala ham belgilab o'tilgan, xususan kodeksda belgilangan talablarning davlat xizmatchilari tomonidan rioya qilinishi ustidan doimiy nazorat davlat organlari va tashkilotlarda tashkil qilinadigan odob-axloq komissiyalari tomonidan amalga oshiriladi. Shuningdek, davlat organlari va tashkilotlarining ushbu sohadagi faoliyatini nazorat qilish bo'yicha har bir davlat organlari va tashkilotlardagi odob-axloq komissiyalarining faoliyati yuzasidan ma'lumotlarni yagona tizimlashtirilgan tartibda yig'ish va tahlil qilish O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligiga yuklatilmoqda.
Demak, navbatdagi savolimiz ushbu kodeks davlat xizmatchisining ishda bo'lgan vaqtdagi odob-axloq qoidalarini ham belgilaydimi yoki ishdan tashqaridagi bo'lgan vaqtini ham belgilab qo'yyaptimi degan savollar berilgan edi. Aytib o'tishimiz kerakki, loyihada davlat xizmatchilarini ishdagi va ishdan tashqaridagi kasbiy odob-axloq qoidalari ham belgilanyapti. Xususan davlat xizmatchilari tomonidan manfaatlar to'qnashuvi hamda ular tomonidan o'zlarining daromadlari va xarajatlari to'g'risidagi yillik deklaratsiya qilish tartibi, davlat xizmatchilari tomonidan jismoniy va yuridik shaxslardan, xizmatdoshlardan hamda xorijiy va mahalliy hududlarga xizmat safarlarida sovg'alarni qabul qilishni aniq chegaralari belgilanyapti. Shu bilan birga davlat xizmatchilarining korrupsiyaga oid xatti-harakatlarni sodir qilishga, og'dirishga urinishlarda ular tomonidan tegishli tartibda tashkilotning vakolatli tarkibiy bo'linmasiga yoki huquqni muhofaza qiluvchi organlarga xabar berishlar to'g'risidagi majburiyatlari ham belgilab qayd etilgan. Shu bilan birga davlat xizmatchilari internet butun jahon axborot tarmog'i va ijtimoiy tarmoqlarda shaxsiy maqsadlarda foydalanish huquqiga ega. Biroq davlat tashkilotlarining nufuziga yoki boshqa shaxslarning shani va qadr-qimmatiga zarar yetkazuvchi ma'lumotlarni tarqatmaslik bo'yicha ham talablar ushbu loyihada belgilab o'tilgan. Keyingi savolimiz ushbu kodeksda davlat xizmatchilarini boshqa sohadagi shaxslar bilan ham munosabatlari tartibga solinyaptimi deb berilgan ekan. Aytib o'tishimiz kerakki, ushbu kodeks loyihasida davlat xizmatchisini boshqa soha vakillari bilan xizmat munosabatlaridagi xizmat intizomi va odob-axloq qoidalari ham aniq qilib belgilab qo'yilmoqda. Xususan, davlat xizmatchisi rahbar va boshqa lavozimdagi shaxslar bilan munosabatlarda bo'ysunuv va o'zaro hurmat qilishi uchinchi shaxslar tomonidan davlat xizmatchisiga nisbatan har qanday ta'sir o'tkazilishiga yo'l qo'yilmasligi, davlat xizmatchilari o'z vakolatlari doirasiga kirmaydigan masalalar yuzasidan rasmiy ommaviy axborot vositalari orqali tushuntirish berishga haqli emasligi ham bu yerda keltirib o'tilgan. Demak, kelib tushgan savollarni umumlashtirgan holdagi so'nggi savolimiz, aytaylik, davlat xizmatchisi mazkur kodeksda belgilangan odob-axloq qoidalarini buzdi. Buning uchun javobgarlik belgilash ham kodeksda o'z tasdig'ini topganmi deya so'ralgan edi. Ushbu kodeksda odob-axloq qoidalarini buzish holatlari va ularni ko'rib chiqish tartibi ham belgilanyapti. Davlat xizmatining nufuzini baholovchi mezonlardan biri jamoatchilikning fikri hisoblanadi. Shu bois davlat organining o'z nufuzini yanada oshirish maqsadida fuqarolar bilan qayta aloqa mexanizmlaridan foydalanish samarali foydalanish zarur. Xususan, fuqarolar tomonidan davlat xizmatchisining kodeksda belgilangan talablarga rioya qilmaslik holati hamda korrupsiyaga oid xatti-harakatlar yuzasidan murojaat va xabarlarni aloqa kanallari orqali qabul qilish va ko'rib chiqish tartibi ham belgilanyapti. Shuningdek, odob-axloq qoidalarini buzganligi to'g'risidagi xabar bergan shaxslarni daxlsizligi ta'minlanadi. Ya'ni ta'qib qilinishiga yo'l qo'yilmaydi. Bundan tashqari kodeks talablari buzilgan hollarda sodir etilgan huquqbuzarlikning xususiyatiga qarab mehnat qonunchiligi va davlat maxsus xizmatiga kiruvchi davlat organlari faoliyatini tartibga soluvchi normativ huquqiy hujjatlar hamda ichki idoraviy hujjatlarga asoslangan holda intizomiy javobgarlikka tortish masalalari yengillashtiruvchi hamda og'irlashtiruvchi holatlarni inobatga olgan holda amalga oshirilishi belgilanyapti. Qayd etish kerakki, ushbu loyihani ishlab chiqishda xorijiy davlatlar, xususan AQSh, Bolgariya, Serbiya, Argentina, Moldova, Rossiya, Qozog'iston va boshqa shunga o'xshash davlatlarni davlat xizmatchilarining odob-axloq munosabatlarini tartibga solishga qaratilgan yagona hujjat ko'rinishida qabul qilingan qonunlari, farmonlar va boshqa turdagi normativ huquqiy hujjatlari o'rganib chiqildi. Agar ushbu loyiha qabul qilinadigan bo'lsa, barcha tashkilotlardagi ichki odob-axloq qoidalariga ushbu hujjat asosida o'zgartirishlar kiritiladi hamda qayta ishlab chiqilishi kerak bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.